Orchining bir kuni ertalabdan yo'lga chiqqanmiz, magazinga tomon shunaqa voqea turganmiz. Avazaxonni konsertini ertalabdan ko'rib ketayotsam, erim nima deyapti, tarjima qilib tur deb kulyaptilar. Hech narsaga tushunmasdan bolamni kiyintirib magazinga yo'l oldik. Magazinga kelsak hech kim yo'q. Hali ochilmagan, soat 10da ochiladi degan magazinga biz 9:30dan borganmiz. Ochilishini eshigini tagida parkovkada kutib o'tirdik. Kelsak hali ochilmagan. 9:45da magazinga kirib keldik. Qarasak odamlar kiryapti ekan. Sovg'a salomlar tanladik, chunki bugun o'zbek qizlari bilan ko'rishadigan kunimiz. Ikkita o'zbek qizi bilan ko'rishamiz, oilaviy o'tiradigan, yig'iladigan kunimiz. Unga farzandlariga ikkita qizchaga sovg'alar oldik, sovg'a salomlar. O'tdan chiqib ramyon olgani bordim. Borgan sari abjora bo'lib ketyapman. Ramyonlarni olib ertalabdan ramyon yegan odam men bo'laman. Bo'lmasam uydan zavtragam qilib chiqqanman. Borada o'g'limga narsalar ko'rib turibdi. Qaynukamni kofe shopida yig'ilishga kelishgandik. Qaynukamni kofe shopiga biz vaqtli kelib kutib turdik. 11da kelganmiz. 11ga kelishga ko'rishgandik-yu, lekin qizlar kechikib kelishdi. Ungacha erim yuragi siqilib tamom bo'ldi. Keyin qizlar kelishdi, ko'rishdik, rosa qushchaqchaqlashib ovqatlangani keldik. Ovqatlanib rosa mazza qilib o'zi ham gapimiz tugamadi. Ayollar yig'ilgan joyda hech qachon gap tugamaydi degan narsaga ishonasizlarmi? Bu orada o'tdan chiqib marojniy yegani bordik. Bolam hech qachon jim o'tirmaydi va hech kimni zeriktirmaydi. Borgan sari, katta bo'lgan sari hech kimga kun bermaydigan bo'lib ketyapti. Asta keyin uyga qaytdik, xayrlashib, ancha yengillashib, nima deydi, gap qopimizni ancha bo'shatib uyga keldik.